Bularning hammasi jon ishlarini so'zlashib qilayotganda Liu Bei o'zining Haqqan nasab ekanligi va Haqqanning qanday qutulishi bu to'g'riliq yig'lab turib shunday ta'sirli. Hatto men oldin kun kech so'zlagandimmi ta'sirli bir nutq so'zlayotdi bu yerda. Shuning bilan buni anglab bu hikoyasi kirkitib bu ishkisi ag'ali deydi. O'ylisiga chiqib bu Zhang Fei'ninki shaptuligida bir qatam qasam ichishdi og'inib. Shuning bilan bularningki qahramonlik hayoti boshlandi. Endi bular jang qorallarini yasitishib bir to'kib berasa xultida fursat kutib turganda 18 baglik 18 taram qo'shinning Dongjo'ga qarshi qo'llavganda atlanganligini bilib, bular berib to'pga ketildi. To'p ketilgandan keyin albatta bu yerdagi bu 18 baglik bularni yaratmaydi-ku. Endi mush yerda Dongjo'ning 4-botir deb atalgan Huashun keldi. Naq mush yerda eng katta hikoya Wenju jang Huashun Meisou'ga Huashunni qatl qilish. Mush bir jang bilan Guayuning nomi osmon palak chiqib Wang Hong bo'lib ketdi. Endi Dongjo o'zining bu 4-botir sarkarasi deb atalgan Huashunni avatdi. Va ikkisi kim u? Birinchisi Liu Bu, ikkinchisi Li Jue, uchinchisi Gosu, to'rtinchisi Mashu Huashun. Shuna bilan bu yerda boshda bular turdi-da, shuna bilan bu Yuan Shao, Yuan Shu alay-balaylarki sarkardalar chiqib o'zini andoq bo'chi, mandoq sarkarda vaqilib chiqib urishib Huashun bilan 2-3 marta urushmay hammasi jenidan arildi. İşte bular endi qanday qilsa xular deb tirnoqtatlab turganda Guayu shartida o'tirib chiqib, "Men Peqir chavandoz Guayu, men bir elishay" dedi. Mendakli baturlik qilib cho'mayadi. Chiqqaytini Yuan Shuli qarab, "Senma? Sen kim o'san? Bizni nimchoqlab qoldingmi? Bizning qo'limizda batur sanğun yo'q deb qoldingmi? Sanğuchish bir arzimas chavandozni chiqarsak, Huashun qumdukilmanda o'zini zanglik qilib bizchadan savsa o'ylaydi-da bu yerda. Aldimizlar. Qaranglar ma baturga, vujudidan baturlik, qaysarlik chiqib turibdi. Bu adir chiqadigan bo'lsa, Huashun buning qarab buning ne chavandoz, ne sarkarkan qandami bilsin degankin Guayu turib ketdi. Navadi men Huashunni o'ltiramsam, kallam bilan javob qilay degandan keyin Liu Bei chiqdi bu yer. Biz qasam ichishgan Navad Guayu inim o'ltiramsa, uchimizning qalsin tanginglar degankin. Hammasi hayron qoldi bo'lmam mardlikka. Isir deb shuning bilan bu yer savsav bir jam mayni bo'rtidi. Bu zamonda qarsak mayni suv bo'yladan chiqdi, mashnodan chiqdi, mayni illitib ichadigan sho'rpirak shundaq bir odat bor. Shundan bu mayni sungandan keyin Guayunim deydi. Bir kichikgina Huashunni o'ltirish uchun men ataytib may ichib yurgim yo'g'antishning qilib zurriyati yo'q. Do'stlar, men chaq kallasini hep kiray, anonki mayga tetik qildi. Deb chiqib ketdi. Chiqib shundaqlik bardar shamshirni qo'ygandan keyin Huashunning eti sakrab ketdi oldi keyniga. Bu ot demak to'yg'un narsa emasmi? Huashun bu yerda endi raqibga yo'liqibdi menda deb o'ylaydi. Bu ikkisi bir qancha qataz urushmaylar. Guayu Huashunning kallasini ep kirdi, hammasi qarab qoldi. Naq muchad ko'rinish qarsanglar savsa, eliq mayni tutib shitdi qo'lni tortib olgan bir yer bor. Qo'li kuydi. Demak, men maytiq so'midi, o chiqayotgan bir tasvirni tasvirlab berganda nayt ustulik bilan. Naq mushada shu may so'g'icha Huashunni qatl qilish deb bu yerda o'ylab qo'ygan bu 18 baglik va bular tanklamudi Huashunga. Butun elgi bu Guayuning nomi chiqib ketdi-da mush jang bilan. Shuning bilan bu Huashunning qo'shinlarim kelib o'rdiq bu ishni ma'lum qildi. Gül ordudum vay Guayu deb uzun saqal birisi chiqibdi-ay. Huashunni o'ltirib o'tibdi. Bas deb bu Guayuninki dostonini to'qishga boshlaydi. Ona birinchi qitim shu Wenju jang Huashunda Guayuning nomi chiqdi. Bu jang oxirlashib bular tarqilib ketgandan keyin Savsav otasining qisosini elish banisi bilan Shujoni tortib olish uchun Tauchang hujum qildi. Naq mushada Liu Bei bir necha ming lashkar bilan Guayuni turshavul qilib, bular qarshi jangga atildi. Bu jangdimi Guayu, Zhang Fei zulumlar nəhayət katta batırlıq göstərib, bularning nomi yana bir qatim elga tunildi. Savsavning Najduman kishli qo'shin chekindi. Bu yerda Tauchamul Liu Beilarga qattiq rahmat aytib, bularni ko'kka ko'tardi. Albatta bu yerda Savsavning chekinishi yolg'iz bularning emas. Shundaqmi keyindan Liu Bu tig'urib soldi, shuning bilan chekindi bu yerda. Keyin Savsav Liu Bei bilan jang qilgan vaqtda Liu Bei yengilib, terperen bo'lib ketib, bu Yuan Shao'ga beqinib ketdi. Bu vaqtda Savsav Guayu bak amra qo'yg'ashqa buni tutib olish uchun bu
bu yer qanday qildi Jangliaoni nem qilsan qil, nem kasmayl ish qilib, mana shu Guayuni men taslim qilib akappa deb buyurdi. Shundan bu yerda har xil tiko vositalarni ishlatib, Guayuni taslim qilib akildi, nurg'un shartlarni qo'yishdi. Bu shartlarning ichida eng ko'ngilga tekkini pullar dastan bo'lgan nima? Navad kunlarning birida ağam Liu Bey'nin xabarini alib, mayl qanchalik jiroqlikda bo'lsin, men qanday vaqtda bo'lsin, kecha kunduz demay, chuqum qaytib ketaman deydi. Na sadoqat millik bilan tillarda daston bo'g'dak, shundami? Endi Liu Bey Guayu ikkisining nihoyat cho'nqur mehri bor. Bu yerda Liu Bey'mi haqiqatan Guayuni bek yaxshi ko'rdi. Sao texim bek yaxshi ko'rdi bu Guayuni. Shundaqmi? Ondan Sao bu yerda nima deydi? Sana bu Liu Bey bergenning hammasini menmi birman. Menmi bir alayman. Hatta Liu Bey birammaganni-mu men sen bir alayman. Sening hargizki meni tashlab bu saxta mehribon Liu Beyni izlab ketishingga hargiz ishonmayman deb o'ylaydi. Shuning bilan Guayu shu changga kelgandan boshlab Sao bunday qildi. Guayuni keltirish planini yurgizdi. Shuning bilan bu yerda birinchi qildigan ishi Guayuga amal burdi. Ya'ni Guayuni qancha Tinxo darajasiga ko'tardi. Bu nima desanglar, bir markazning Wujiangbu qurolliqsining Wujiangsi degandek bir holatga kelgan. O'ylab baqinglar, bir odatdagi yez kadrini bevosita markaz darajalik amalga o'stiryapti degan gap men Guayuni. Uch parchalik haqida qissada bu Guayuning tutgan o'rni chiqadigan voqealarga nihoyat ko'p bo'lg'achqa, men mazmun bir qadar jiq shunga bir qancha qismga bo'linib ketdi. Ata o'g'in davomli keyingi qismlarni yo'llayman. Guanju qilmagan do'stlar, Guanju qo'yinglar.